2020-yil O'zbek san'ati uchun katta yo'qotishlar yili bo'ldi. Xalqimizning mashhur aktyor va aktrisalarining ayrimlari afsuski bu yorug' olamni tark etishdi. Bugungi videomizda ana shu mashhur aktyor va aktrisalarimizni eslab, xotirlab o'tamiz. 2020-yilning 21-yanvarida O'zbek aktrisasi Aida Yunusova 72 yoshda olamdan o'tdi. 2020-yilning 6-fevral kunida O'zbekistonning taniqli aktyori G'aybulla Hojiyev 63 yoshda vafot etdi. 2020-yil 20-martida O'zbekistonning mashhur xalq aktrisasi, taniqli kino va dublyaj aktrisasi Oybarchin Bakirova 70 yoshda bu yorug' olamni tark etdi. 2020-yil 14-iyul kuni O'zbekistonning shumbolasi Abdurayim Abduvahobov o'pka rakidan vafot etdi. 2020-yil 30-martida Lolaning otasi va Shahzodaning sobiq turmush o'rtog'i Darona Records kompaniyasining asoschisi Ravshan Yo'ldoshev bu yorug' olamni tark etdi. 2020-yilning 29-may kuni O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan aktyor, taniqli dublyaj ustasi Hoshim Arslonov 64 yoshda vafot etdi. 2020-yil 18-iyul sanasida O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan taniqli aktyor Anvar Kenjayev bu yorug' olamni tark etdi. 2020-yil 28-iyul kuni taniqli xonanda va bastakor Ruslan Sharipov 54 yoshda vafot etdi. 2020-yil 25-avgust sanasida Dilbar Ikromova Kelinlar qo'zg'olonidagi sotti roli orqali xalqimizning mehrini qozongan sevimli aktrisamiz koronavirusning og'ir formasi tufayli vafot etdi. 2020-yil 30-avgust kuni O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan aktyor Fathulla Maqsudov koronavirusning og'ir formasi tufayli barchani yig'latib bu yorug' olamni tark etdi. 2020-yilning 22-sentyabr kuni O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan taniqli suxandon va xonanda Shuhrat Qayumov saraton kasalligi bilan bu dunyoni tark etdi. Dunyoni erta va bevaqt tark etgan marhum san'atkorlarimizning joylari jannatdan bo'lib, qabrlar nurga to'lsin va oxiratlar obod bo'lsin. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Top Faktlar kanali bo'ldi.